Salom do'stlar, bugun dunyodagi eng noodatiy 5 ta insonlar haqida ma'lumot beramiz. Dong Zijun. Agar siz bir qarashda bu kishiga qarasangiz, yosh balon eslatuvchi tasavvur paydo bo'ladi. Lekin haqiqatda Janubiy Koreyada yashayuvchi bu Dong Zijun aslida yoshi katta, dunyoga juda mashhur jajji bolacha laqabini olgan insondir. Uning bo'yi atigini 80 cm bo'lib, dunyodagi eng kichik inson hisoblanadi. U genetik jihatdan rivojlanmay qolishiga qaramasdan baxtli hayot kechirmoqda, hatto sevinchini ham. 9 yil oldin butun dunyoni hayratga solgan voqeamizda, ya'ni internet orqali o'z sevgan qizi Yuan Vanyu bilan tanishib, turmush qurishib, baxtli hayot kechirmoqda. Ikkisining bo'yi tubdan farq qilishiga qaramasdan hech narsa ularni qarshilik qila olmadi. Hozirgi paytda bular endigina 30 yoshni qarshilamoqda, lekin ularning kelajakda ko'plab rejalari bor. Tiffany Geigel tug'ilishdan beri umidlarini oqlamoqda. Nyu-Yorkning Brooklyn shahrida yashovchi 32 yoshli bola Dyarjo-Levin sindromi bilan tug'ilgan. Bu umurtqa pog'onasining egriligi, kalta tanasi va bo'ynidagi umurtqaning odatdagidan kamligi bilan tavsiflanadi. Shifokorlar ota-onasiga uning uzoq umr ko'rmasligini aytishdi, ammo ular yanglishdi. 5 yoshida onasi uni birinchi raqs darsiga yozgan va Tiffany o'shandan beri raqsga tushgan. Raqs uning moslashuvchanligi va kuchliligini oshirdi va umuman sog'lig'ini yaxshiladi. O'sib ulg'ayganida u raqs harakatini o'zgartirish va o'zlashtirish paytida o'z ish uslubini topishdan faxrlanar edi. Tiffany endi professional raqqosa aylandi va raqsga bo'lgan ehtiros uning hayoti va bugungi ayolini shakllantirdi. Bernadette Garma. Zamonaviy xulosalarga ko'ra, jamiyatda katta ko'kralik ayollar ko'proq insonni o'ziga jalb qiluvchi omillar ekanligini isbotlashmoqda. Qo'shimcha sifatida zamon bunday katta ko'kralik ayollar o'zini baxtli his qilishadi ekanlar. Lekin Filippinlik ayollar haddan oshiq katta ko'kralik, qiyinchilik va noqonuniylikdan boshqa hech narsani ega bo'lmadi. 55 yoshli Bernadette Garma makromastiya kasalligi bilan qiynalmoqda. Ya'ni ko'krakdagi sut to'qimalarining haddan oshiq kattalashib, funksiyasining buzilishi sababidir. Ko'krakdagi yog' miqdorining ulkan darajada oshib kattalashidir. Inson ishonish qiyin, lekin Filippinlik ayolning ko'kragi deyarli 20 kg'dan oshiqdir. Tasavvur qilishingiz, bir umr yig'ilganingizda 20 kg ryukzakni ko'tarib yugurish naqadar mashaqqatli. Ya'ni shu yuk bilan 24 soat ishlash, uxlash, harakat qilish va barcha uy ishlarini qilishni bir o'ylab ko'ring-a. Odatda bu kasallik insonni bo'yni va umurtqa pog'onasi juda ham og'riq olib keladi. Bu ayolning yoshi katta bo'lishiga qaramasdan barcha qiyinchiliklar yengib kelmoqda. Bu kasallikdan qutulish uchun ko'plab davolandi, ammo hech qanday yordam bermadi. Hayot beshafqatli, lekin hayotda bizda ham g'amxo'rlik qiladigan insonlar mavjud. 2018 yil aprel oyida televideniyada bu ayol haqida ko'rsatib bo'lgandan so'ng butun mamlakat oliy himmat insonlar tomonidan bu ayolning ko'plab operatsiyasi uchun keragidan ortiq mablag' yig'ildi va shu voqeadan 3 oy o'tib bu ayol bunday kasallikdan batamom qutuldi. Madanlal. Odatda kutilmagan ko'rgiliklar, voqealar sodir bo'lsa, xayolingizda butun dunyo sizga qarshidek tuyuladi. Xuddi shunga o'xshash voqea Madanlalda sodir bo'ldi. Ya'ni tug'ma qo'lsiz tug'ilgan. Ha, u 47 yoshli Hindistonlik odam avtohalokatdan bunday holatga tushmagan. U qanday qilib qo'li bilan hayotda yashashligini xayoliga ham keltirmaydi. Chunki u tug'ilganidan buyon qo'lsiz hayot kechirmoqda. Madanning aytishicha, hayotda yashab qolish uchun har doim har qanday holatda harakat qilish kerak. U yoshligida tengqurlari bilan bilim olish uchun maktabga murojaat qilgan, lekin uni qabul qilishmagan, chunki uning ota-onasining maxsus maktabda o'qish uchun mablag'lari bo'lmagan. Hukumatdan yordam so'rashi ham imkonsiz edi. Jahli chiqqan va xafa bo'lgan yosh madan hali dunyoga o'zini nimalarga qodirligini ko'rsatishni niyat qilgan edi. Hech kim unga yordam bermasdi va barcha ishlarni o'zi bajarar edi. Ko'plab yillar davomida insonlar qo'li bilan qiladigan ishlarni u oyog'i yordamida bajarishga bel bog'ladi va uddasidan chiqdi. U har kuni pul topish uchun hech qachon to'xtab qolmadi. Madan hayot kechirish uchun tikuvchilik bilan shug'ullana boshladi. Bu ish juda qiyin edi. Hech kim unga ishonishmasdi. U tirishqoqligi sababidan bu ishni uddaladi va butun dunyoga mashhur bo'ldi. Chen Tuanzi 2015 mart oyida Britaniyaning Daily Mail gazetasida Xitoylik qizning 26 yoshda birinchi marta o'zining qadam tashlab yurishi haqida e'lon qildi.
Bu qiz 100 mingtadan bitta uchraydigan kasallik bilan tug'ilgan, ya'ni tizzasi qarama-qarshi tomonga bukilgan edi. Shu yoshgacha bu qiz yurishga layoqatsiz edi. Uning oilasi Chenning oyog'ini operatsiya qilishi uchun katta mablag'lari yo'q edi va bu qiz shu holatda umidsiz ulg'aydi. 2015-yilda mo'jiza sodir bo'ldi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda uning nogironligi to'g'risidagi videolardan so'ng butun Xitoy bo'lib beg'araz katta mablag' yig'ildi va shundan so'ng muvaffaqiyatli operatsiyadan keyin Chen birinchi marta 26 yoshida yura boshladi. Hozirgi paytda u bemalol harakatlanmoqda, hattoki yurib ishlarni ham qilmoqda. Mana azizlar, bugungi videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling.